Assalomu alaykum hammaga. Men ismim Jasurbek Kadirov va siz JK IELTS kanalidagi 25 kunlik reading kursini birinchi darsidasiz. Bugun sizlarga men video walk through qilib beraman, ya'ni reading passageni walk through sini tayyorlab beraman. Walk through degani o'zi nimaligini tushunib olishingiz kerak birinchi bo'lib va uni qanday ishlashni ham tushunib olishingiz kerak. Demak, walk through bu reading passageni javoblari qanday yashirilganligi va qanday topilishi kerakligini tushuntirib beradigan bir video bo'ladi. Bu video qo'llanma yoki bo'lmasam video instruksiya deb tushunsangiz bo'ladi buni. Demak, men bitta passageni sizning oldingizda har bitta javobi, ya'ni har bitta savolning javobi qayerda yashirilganligini bitta-bitta tushuntirib ko'rsatib ketaman va javoblar qanday tarzda noto'g'ri javoblarni olib qo'ymaslikni ham tushuntirib ketaman o'sha passageni ichida. Demak, o'sha passageni olib, qisqa qilib aytganda, ichini titib, ikir-chikirlarini ko'rib, qanday qilib, demak, javoblar yashirilganligini va qanday to'g'ri javobni tezroq topish mumkinligi va nimalarga e'tibor qilish kerakligini men sizga tushuntirib ketaman o'sha walk through davomida. Endi walk through bu bitta video bo'ladi hozirlarga, xudo xolisa zo'r video bo'ladi. Lekin bilinglar, bu video demak shunchaki yotib olib ko'rib yotadigan video emas. Buni hozir men sizga tushuntirib berganimdan keyin yozib sizga bu videoni qanday ko'rishni yuboraman. Ya'ni bitta kichkina bir instruksiya yuboraman bu videoga ham. Ya'ni siz buni passageni qilmasdan turib buni ko'rishingizdan foyda yo'q. Siz oldin passageni bir necha marta ishlashingiz kerak, yaxshilab qiynalishingiz kerak. Ana undan keyin kelib turib bu video walk throughni ko'rsangiz, o'sha javoblar qanday yashirilgan va javoblar topayotgan paytda nimalarga e'tibor qilish kerak, savollarda sizni qanaqa qilib sizni demak tuzoqqa solishga harakat qilishayotganligini men tushuntirib ketaman. Mayda-mayda in detail tushuntiraman har bitta narsani. Shuning uchun demak video walk throughni, ya'ni mana shu reading passageni hozir ishlaydigan video passageni walk throughsini shunchaki passageni qilib bo'lmasdan turib ko'rmang. Birinchi bo'lib turib qiling. Passageni keyin ko'rishingiz mumkin. Men qanday qilish kerakligini keyinroq yozib yuboraman sizlarga. Okay guys, menimcha hammalaring tushundilaring. Endi sizlar bilan mana shu video walk through bilan ishlashni boshlaymiz. Ya'ni o'sha passage bilan ishlashni boshlaymiz. Bunaqada ketdik. Endi bu narsani biz yopib qo'ysak bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda bizda reading passage 1 bor. Buni men sizlarga уже jo'natganman. Bu passageni siz buni ishlab bo'lgan bo'lishingiz kerak hozirgacha. Endi ishlab bo'lgan bo'lsangiz, mana bu yerdan javoblar qanday yashirilganligini bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Men bu yerda javoblarni qayerda, qaysi paragrafda nechta javob yashirilganligini bitta-bitta yozib ko'rsatib qo'yganman. Men maslahat beraman, hurmatli o'quvchilar, sizlar ham xuddi shunaqa qilishlaringni, ya'ni o'zlaring ishlayotgan paytlaringda mana bunday qilib qaysi paragrafdan qaysi savolni javoblari chiqayotganini aniq o'zingizga yozib belgilab keting. Masalan, mana ko'rib turibsiz. Demak, birinchi paragrafning ichidan men belgilab qo'yganman 1, 2, 3-savollarga javob chiqibdi. Demak, siz ham xuddi shunaqa qilib to'liq bir passageni ichida qaysi joylarda qaysi javoblar yashirilgan ekanligini belgilab qo'yishingiz kerak. Bu sizga bir nechta narsa uchun kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi bo'lib turib, o'zingizda xato qilib qo'ygan paytingizda xatoingizni tushunib yetish uchun, nimaga xato qilib qo'yganingizni tushunish uchun kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib turib, o'sha belgilagan joyingizga borasizda, nima uchun u xato qilganingizni yaxshilab analiz qilib tushunishingiz kerak bo'ladi. Agar siz xato qilgansiz, lekin javobni qayerdan olganingizni belgilamagan bo'lsangiz, shunchaki borasizda, demak xato qilib qo'yibman deb boshqasiga o'tib ketib qolasiz. Bu yomon narsa. Chunki siz xatoingizni anglab yetmadingizmi? Anglab yetmadingiz degani bu keyingi safar yana shu xatoni qaytadan qilasiz degani. Shuning uchun siz birinchi bo'lib turib o'sha xatoni anglab yetishni o'rganishingiz kerak. Uning uchun esa javobni aynan qayerdan olgandingiz, keyin o'sha joyga borib turib analiz qilib, nima uchun xato qilganimni endi tushundim degan bir ichingizda fikr, qandaydir bir shunaqa tuyg'u bo'lgandan keyingina boshqasiga o'tsa bo'ladi. Xo'p, keyin to'g'ri javob tanlaganingizda ham aynan mana shu joylardan to'g'ri javob tanlagan bo'lsangiz, o'shanda to'g'ri javob bo'ladi. Chunki ba'zida bo'ladi o'quvchilar to'g'ri javob tanlagan, lekin uni boshqa passageni umuman boshqa joylardan javobni olib qo'ygan. Bu degani uni javobi to'g'ri chiqdi degani emas. Bu degani shunchaki o'quvchini, demak, omadi kelib qoldi. O'shaning uchun ham bu yerda tanlagan javobi to'g'ri chiqib qoldi. Demak, siz bu yerda omadga ishonishingiz kerak emas. Siz bu yerda hozir IELTS imtihoniga kirguningizcha qo'lingizdan kelgancha bilimingizni ko'tarishingiz kerak, tajribangizni, ko'nikmangizni ko'tarishingiz kerak. Ana undan keyin imtihonda omadingiz kelsa bu zo'r. Lekin hozir omad emas, demak, bilimimizni ko'tarishimiz kerak. O'shaning uchun agar noto'g'ri joydan to'g'ri javob topib qo'ygan bo'lsangiz, keyin men video walk throughda tushuntirganimda, demak, aslida javob boshqa joyda yashirilgan bo'lsa, demak, yaxshilab o'ylab, tushunib yetishga harakat qilishingiz kerak. Nimaga u javobingiz, demak, to'g'ri bo'lsa ham boshqa joydan olib qo'yganingiz va noto'g'ri tushunib qolganingizni anglab yetishingiz kerak. O'shanda o'sish ancha tez bo'ladi. Demak, boshladik.
Endi xo'p, demak reading passage 1. Bugun mana shu passage bilan ishlar ekanmiz. Alright, reading passage 1. Endi har doimgidek reading passage, umuman reading passage bilan ishlayotganimizda birinchi bo'lib har doim qarashimiz kerak mana shu title ga. Men hozir birinchi bo'lib title ni o'qiyman. Demak, The Trans-Australian Railway, TAR, demak qisqartmasi shunaqa ekan. Yaxshi tushunib oldim. Men hozir demak qandaydir poyezd yo'llar haqida tekst o'qir ekanman. Endi tekst bilan o'zimni, title bilan o'zimni tanishtirganimdan keyin sarlavha bilan asta kelishim kerakda, men ikkinchi qiladigan ishim bo'ladi. Savol turlari bilan o'zimni tanishtirishim kerak bo'ladi. Xo'p, menda bu yerda berilgan savol turlari demak berib qo'yibdi mana. Table completion, to'g'rimi? Mana yozilgan. Demak, complete the table below degan ekan. Demak, bu degani demak shu jadvalni to'ldirish degan savol turi. Endi bitta so'z yozishimiz kerak ekan. Bu narsaga e'tibor qilishimiz shart, chunki bu savol bilan ishlayotgan paytimizda agar bitta so'z yoz degan bo'lsa, biz ikkita yozib qo'ysak, to'g'ri so'z ichida bo'lsa ham xato hisoblanib qoladi. Xo'p, endi ko'rib oldik, demak bitta so'z yozishimiz mumkin va bu table savol turi. Endi buni keyingisiga o'tishimizda, keyingi savol turimiz nima? Keyingi savol turimiz bu yerda true, false, not given ekan. Demak, bizda bor yo'g'i ikkita savol turi bor hozircha. True, false, not given va table completion. Demak, o'zi bu passageda ikkitagina savol turi bor. Xo'p, endi qaraymiz. Demak, men darsda bu haqida ko'p hali tushuntiraman table'ni. Endi aytgancha bu hozir darsdan oldin yozib olyapman. Darsda buni tushuntirgan bo'laman allaqachon. Xullas kalom, endi qaraymiz. Demak, table'da ishlayotgan paytimizda birdaniga javoblarni qidirishga tushmasligimiz kerak. Mana bitta turib olib, javoblarni qidirishga tushmaymizda. Birinchi bo'lib table'dagi o'zi sarlavhasiga qarab qo'yishimiz kerak. Early long distance communications in Australia debdi. Demak, Avstraliyadagi eng birinchi demak uzoq masofali demak aloqalar. To'g'rimi? Demak, buni tushunib oldik. Ana undan keyin demak title ga qarab olganimizdan keyin o'sha har bitta ustunni ham title ga qarashimiz kerak. Bu ustunda endi yozib qo'yibdi date. Demak, bu yerda sanalar berilgan. Bu yerda esa details. Demak, mana shu sanalarda nimalar bo'lganligini tushuntiryapti. Demak, bizni vazifamiz qarab olishimiz kerak ekan. Bunga qarab oldik. Keyin mana bu yerda ko'rib turibmizki, mana raqamlar, mana yillar, demak, date'lar berilgan, ya'ni sanalar. Bular paraphrase qilinmaydi. Bular orqali biz tezda javobni topib olishimiz mumkin. Xo'p, endi bunga qarab olganimizdan keyin bu yerda o'qib turib hozir tushunib olishimiz kerak qaysi so'zlar bizga yetmayotganligini va bo'ldi. Keyin qidirishga tushsak bo'ladi. Endi chunki mana bu hozir 19th century degan narsa orqali biz javob tez topib qo'yamiz. Endi true false ga qaraymiz. True false ni esa ikkitasiga qarab olishimiz kerak. Hali keyingi darslarda tushuntiraman nimaga ikkitasiga qarashimiz kerakligini. Hozir ozgina aytib ketaman. Demak, ikkitasiga qarashimiz sababi birinchi bo'lib demak true false not given savollarining javoblari har doim ketma-ket keladi. Demak, bu degani 9 dan keyin 10-savol javobi chiqadi. Hech qachon 10 ni javobi birinchi chiqib, keyin 9 chiqmaydi. Shuning uchun qarashimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi ikkitasiga qarashimiz sababi agar mabodo 10 ni javobi birinchi chiqib qolsa, deylik 10 ni javobi mana bu yerda chiqib qoldi. Bu degani 9 ni javobi undan tepada qayerdadir bu yerda bo'lishi kerak degani. Tushunarlimi? Demak, yoki bo'lmasam not given degani. Demak, mana shuning uchun ham biz o'rganib olishimiz kerak. Agar biz ikkitasiga qaramasak, faqatgina 9 ni o'ziga qarasak, mabodo 9 not given bo'lsa, biz qidirib yuraveramiz qani ekan deb turib. Shuning uchun ikkitasiga qarab olsak, bizga yordam beradi, signal beradi. Ya'ni 10-savolning javobi chiqdimi, demak signal beryapti. 9 yo tepada qolib ketdi yoki bo'lmasam not given edi. Xo'p, endi buni tushundik. Endi true false ni ikkitasiga qarab qo'yamiz. Okay. Yaxshilab tushunib olib qarashimiz kerak bo'ladi. True false ni ikkita endi umuman men sizga aytib ketay nima qilib ishlayotganimni. Demak, men savollarga qarab olaman, tushunib olaman, nima talab qilinayotganini, keyin passage ga o'tib turib birinchi paragrafni o'qiyman. Keyin paragrafdagi hamma javoblarni o'sha birinchi paragraf ichida yashirilgan nechta javob bo'lsa, o'shani hammasini siqib chiqarishga harakat qilaman va unga qaytib kelmayman birinchi paragrafga. Mana shunaqa mantiq bilan ishlaymiz. O'shanda biz vaqtdan yutamiz. Demak, true false ga qarayman. Demak, the first chief engineer's recommendation for tar trains was fully implemented. Okay. Demak, birinchi nima chief engineer degani bu katta injenerda. Demak, birinchi katta injenerni tar poyezdlari uchun taklifi to'liqligicha amalga oshirildi. Demak, implemented degani bu used yoki amalga oshirildi degan ma'no beradi. Yaxshi, buni tushunib oldik.
demak bizga keywordlarimiz first va chief engineer. Chief engineer demak katta ehtimol bilan paraphrase qilinmaydi passageda. Endi qaraymiz bu yoqda. The Trans-Australian Express was popular with both local residents and tourists. And the Trans-Australian Express degan so'zni men paraphrase qilib anaqa tagiga chizib o'tirmadim yoki bo'lmasam no mayli, sariqqa belgilab o'tirmadim demoqchi edim, lekin sariq qilib qo'ysak ham bo'laveradi. Chunki sariqqa belgilashim shart emasligini sababi bu paraphrase qilinmaydi katta ehtimol bilan, chunki bu nom. Lekin belgilab qo'ysak ham bo'ladi, bizga zarari yo'q. Demak, mana shu Trans-Australian Express degan joyni topsam, demak 10-savolga ham javob chiqadi. Endi buni ikkitasini ko'rib oldim. Endi bu yoqdan kelamanda mana bu table completionga javob qidirishga tushaman. Demak, 19-asrdagi narsani topishim kerak va u narsa nima bo'ladi? Keyin 1841-yildagi narsalardir. Xo'p. Lack of public transport across the continent resulted in people traveling by. Okay, demak, lack of public transport across the continent resulted people in traveling by. All right. Demak, qanaqadir o'sha qit'adagi demak jamoat transportini yetmaganligi odamlarni demak boshqa bir narsada sayohat qilishga majburladi deyapti. Boshqa bir narsada sayohat qilishibdi. O'sha nimada sayohat qilishgan odamlar, o'sha transport vositasini nomini topishim kerak ekan. Yoki balki transport vositasi emas, nima orqali, ya'ni qanday joy orqaliligini ham topishim kerak bo'ladi. Xo'p, endi kelamiz, bu yoqdan qidiramiz. Demak, mana bunday o'qib chiqsak, men sizga buni hozir hammasini boshdan oxirigacha o'qib bermayman. Aynan javoblar qayerda yashirilganini o'qiyman, chunki hammasini o'qisam bu video yarim soat, 1 soatga cho'zilib ketishi mumkin. O'shaning uchun bu videoni iloji boricha qisqa va samarali qilishga harakat qilaman. Xullas, buni sizlar o'qib bo'lgansizlar, men bilaman. Chunki bu videoni ko'rishdan oldin o'qinglar deb aytgan bo'laman gruppada. Demak, during the 19th century, mana 19-asrda deyapti. Demak, biz 19-asrni o'sha topdik. Mana bu yerda berilgan 19-asr, to'g'rimi? Bizning keywordimiz. The only form of transport between the west coast and the eastern cities was a long and often rough sea voyage across the Great Australian Bight. Okay, mana bu yerda yozib qo'yibdi. Demak, yagona nima transport qilish anaqasi yo'li faqatgina demak 1 minut. Yaxshi, davom etamiz. Demak, eshik taqillab qoldi. O'shaning uchun qaradim. Endi, demak, boya aytilgandek, javobimiz mana C. Bu yerda o'sha boshqa javob to'g'ri kelmaydi. Demak, yozib qo'ysak bo'ladi. C. Okay, endi keyingisiga o'tamiz. An explorer walked across, demak, signal so'zlariga qarab qo'yaylik. Demak, public transport deganimiz mana bu yerga yozib qo'yibdi. The only form of transport. Bu даже paraphrase ham qilinmagan. E'tibor qiladigan bo'lsak, mana paraphrase ham qilinmagan. Transport, keyin yana nima? Bo'ldi. Mana shu yerga qarasak bo'ldi. Demak, transport birga bir berib qo'ygan. Bu passage 1 bo'lganligi uchun unchalik ham qiyin emas. Endi keyingisiga qaraymiz. 1841, 1841. An explorer walked across, demak, bitta explorer walked across the Nullarbor plain with the help of a, okay, yaxshi. Demak, 1841-yilda bitta tadqiqotchi mana shu Nullarbor plain orqali nima o'sha bo'ylab demak nima qilgan ekan, sayohat qilgan ekan. Nimadir yordamida yoki kimdir yordamida. Demak, biz hozir bu yoqqa ot qo'yishimiz kerak. O'sha ot esa demak birlikdagi ot bo'lishi kerak va u undosh harf bilan boshlanadigan ot bo'lishi kerak. Chunki a turibdi, to'g'rimi? Undosh. Endi qaraymiz. Xo'p, passagega qaraymiz. So mana while the first east-west crossing of the Nullarbor plain, mana Nullarbor plain. Buni demak plain degani bu qandaydir dala degan so'zga o'xshab ketadi, lekin buni aniq tarjimasini bilishingiz ham shart emas. Nullarbor esa bu nom bo'lsa kerak. So demak aytyapti mana east-west crossing of the Nullarbor plain on foot was achieved by the English explorer. Mana explorer deganimiz turibdi. Birga bir, to'g'rimi? Explorer keywordlar turibdi. Edward Eyre and his indigenous Australian guide. Mana demak Edward Eyre va uni indigenous Australian guide bilan. Indigenous degani o'sha tub aholi degan ma'no beradi. Ya'ni o'sha Avstraliyani tub aholisi bo'lgan o'zini gidi bilan. Gid degani o'sha yo'l boshlovchisi bilan. Demak, bu yerda javobimiz yo'l boshlovchi bo'ladi.
mana guide. Okay, with the help of a guide. Mana shunaqa qilib javoblar topilyapti mana. Endi mana bu yerga yana bitta keywordga qarab qo'ysak bo'ladi bemalol. Walked degan so'zimiz bor edi. Walked. To'g'rimi? Mana bu yerda esa o'sha walked degan so'zimiz qanday paraphrase qilingandi? Bu yerga qaraydigan bo'lsak, on foot ga to'g'ri keladi mana. On foot o'sha piyoda degani, piyoda. Mana shunday qilib paraphrase qilinyapti. Endi keyingisiga qaraymiz. So, equipment 1877-yilga endi kelamiz. Buni darrov qidirib topsak bo'ladi. Mana 1877 mana bu yerda turibdi. Mana bu 1841 esa bu yerda turgandi. Javoblar tez topiladi. Mana endi 1877 turibdi. Demak, equipment for the something was installed in the Norelbor plane. Demak, nima uchundir ishlatiladigan qandaydir asbob, qandaydir uskuna, demak, o'rnatilgandi. O'sha Norelbor plane da 1877-yilda. Biz o'sha narsani topishimiz kerak. Demak, nima qilishda ishlatiladigan asbob o'rnatilgandi o'sha yerga. Endi qidiramiz. Demak, 1877 turibdi mana. In 1877, a telegraph line was built across the plain. And it was this man-made structure that a mining engineer called Arthur Richardson followed when he set out in 1896 to be the first to ride a bicycle around the Australian continent. Okay, bu joylar endi qiziq emas, tepadagi joyi muhim. Bu yerda aytyapti. 1877-yilda telegraf liniyasi o'rnatilgandi deyapti. Mana built bu yerda o'sha o'rnatilganga to'g'ri kelib turibdi. Built installed ga to'g'ri kelib turibdi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni paraphrasinglar mana shunaqa ketyapti. Built, installed. Equipment. Endi o'sha equipment nomi o'sha nima deyiladi? Line, mana shu telegraph line, mana shu demak telegraf liniyasi demoqchi. Demak, bizga qo'yishimiz kerak equipment for the what? Telegraph, right? Mana bu so'zni shunday olamizda. Telegraph, xullas paraphrase qilib qo'yamiz, ko'chirib qo'yamiz, copy paste qilib qo'yamiz. Okay. All right. Copy paste qilolmayman. Okay, ko'chirib qo'yamiz. So telegraph. Ko'chirganda aytgancha bunday ehtiyot bo'lishlaring kerak. Har bitta harf to'ppa-to'g'ri ko'chirish kerak. Agar spelling mistake qilib qo'ysalaring, bu xato bo'ladi. Keyin men bu yerda men hammasini katta harf bilan yozayotganimga hayron bo'lmanglar. Demak, katta harf bilan yozish kerak ekanda deb o'ylamanglar. Katta harf bilan yozishingiz shart ham emas. Kichkina harf bilan yozsangiz ham muhimi spelling xatolarsiz yozsangiz bo'ldi. Men prosta katta harf bilan yozyapman, chunki hammaga javoblar ko'rinib tursin deb shuning uchun yozyapman. Demak, mana ko'rinib turibdi. Demak, o'sha telegraf uchun equipment deb turib o'sha line nazar o'tyapti, liniyasini, telegraf liniyasi. O'zbekchasiga endi liniyani qanday tarjima qilsa bo'ladi? Bilmadim. Simidir balki, to'g'rimi? Telegraf simi yoki shu xullas liniyasida. Keyingisi 1896 ekan. 1896. Okay, buni ham topib olish qiyin bo'lmaydi, chunki yili turibdi. Demak, 1896 mana bu turibdi. Va shu atrofdan javob chiqadi degani bu. To'g'rimi? Shu atrofdan javob chiqadi. Okay, xullas 1896 a new railway line, yangi liniyasi, to'g'rimi? In Western Australia followed the route of A. Yaxshi. Demak, 1896-yilda Western Australiada yangi temir yo'l tizimi bitta narsani yo'lidan bordi, o'shani yo'ldan ketdi degan ma'no chiqyapti. Demak, followed degan o'shani orqasidan yurgan, o'sha bo'ylab yurgan ma'nosini beradi. Endi javobimiz to'rtniki. Xo'p. Endi bu yerda 1896 berilgan ekan, lekin bu yerda hali javob berilmagan, chunki 1896 hali bu yerda ham bor. Endi buni o'qishimiz kerak bo'ladi. The first railway in Western Australia had opened in 1871, and by 1896 there was a 313-mile line going eastwards through the inhospitable landscape as far as Kalgoorlie. This line was built alongside a pipeline. Mana bu yerda birinchi o'sha 71-yilda 1871-yilda birinchi temir yo'l ochilgan ekan Avstraliyada va 1896-yilda esa yana bitta ochilgan ekan. Mana shu narsani aytyapti. Mana yangi deb turib mana shuni nazarda tutyapti. Demak, 1896-yilda, ya'ni 1896-yilgacha demak there was demak 313 milyalik liniya bo'lgan ekan o'sha sharq tarafga qarab.
Mana shuni yangi deyish o'rniga mana shuni nazarda tutyapti demak. Birinchisi bu bo'lgan, ikkinchisi 1896-yilda esa bunisi bo'lgan. Xo'p, endi this line was built alongside, mana alongside a pipeline carrying drinking water to the arid gold fields around Calgary. Mana shu yerda endi javobimiz pipeline bo'ladi. Chunki the root of a degan so'zimizga alongside deganimiz paraphrase bo'lyapti bu yerda. Demak, the root of a degan orqasidan yuradi degan. Alongside esa o'sha bo'ylab yuradi. Demak, bu yerda aytib turibdiki, o'sha pipeline bo'ylab, ya'ni truba ichimlik suvini olib boradigan truba, ichimlik suvini olib yuradigan truba bo'ylab demak temir yo'l tushgan ekan. Demak, javobimiz mana shu pipeline yozib qo'yamiz. Mana shunaqa javoblar chiqib kelyapti. Endi davom etamiz. Demak, Western Australia, mana Western Australia degan so'zimiz bor edi, shuning uchun demak javoblarni to'g'ri kelyapti. Endi keyingisiga qaraymiz. Endi ko'rdlaring, mana birinchi va ikkinchi paragrafning ichidan o'sha 1, 2, 3, 4 ta savolga javobimiz chiqdi, to'g'rimi? Endi 5-savolga javob esa keyingi mana bu paragrafning ichidan shuncha savolga javob yashirilgan ekan, qarang. Bitta paragraf ichida 5, 6, 7, 8 ga, yana 4 ta demak savolga javob bu paragrafda yashirilgan. Okay, endi demak 1891-yil. Uzr. 1901-yil. Qanaqa 1891? Okay, so 1901. Demak 1901 mana bu turibdi. Demak bizda javobni shu atrofdan topamiz degani. So, the prospect of an interstate railway persuaded Western Australia to join A. Demak, the prospect of an interstate railway persuaded Western Australia to join. Demak, o'sha interstate yo'lini, temir yo'lini, demak, nima desa bo'ladi? Prospect degani bu kelajakdagi bo'lishi mumkin bo'lgan muvaffaqiyat deb tushunsak bo'ladi. Menimcha prospektni bir o'zbekchada zo'r so'z bor edi, esimga kelmayapti. Xullas, o'sha uni ehtimoliy muvaffaqiyati Western Australia'ni mana uzr. Tak. Western Australia'ni nima qildi? Ko'ndirdi bir narsaga qo'shilishga. Demak, mana shunisiga qo'shishimiz kerak demak. All right. Demak 1901. So, the self-governing colonies of Queensland, New South Wales, Victoria, Tasmania, South Australia and Western Australia got together to form a federation. Mana. Demak, got together to form a federation. Demak, mana shular deyapti mana. New South Wales, Victoria, Tasmania, South Australia and Western Australia. Xullas, mana shular, mana shu sanab o'tirgan joylar birgalashib bitta federatsiyani tashkil qilishdi demoqchi. Demak, o'sha buni ma'nosi, demak, o'sha to form deganimiz bu yerda to join ga to'g'ri kelyapti hozir. Demak, bitta federatsiya tashkil qilish uchun ular qo'shilishdi bir-biri bilan. To'g'rimi? Got together degani o'sha qo'shildi, join ga to'g'ri keladi. Mana shuning uchun javobimiz bu yerda federation bo'ladi. Okay, federation. Endi keyingisiga o'tamiz. 1917-yilda. Endi bu yerda boshqasi to'g'ri kelmaydi aytgancha. Boshqalar boshqa nimadir olib qo'ygan bo'lishlaring mumkin. Masalan, ba'zilar agar darajasi past bo'lsa, one of the incentives held out to Western Australia to become a member, balki member olib qo'ygan bo'lishi mumkin. Bu to'g'ri kelmaydi, chunki bu a'zo degani. Ular a'zoga qo'shilishdi desa, u xato bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Demak, boshqasi o'zi to'g'ri kelmaydi. Bitta to'g'ri javob o'sha tepada 1901-yil va mana shu to form a federation. Got together, demak bu yerda shu join ga to'gri kelyapti. All right, 1917, right? So TAR was completed in a location. Demak, endi TAR tugatilgan ekan bitta qanaqadir joyda. Demak, completed, right? In a location. Demak, bu endi location ot bo'lgani uchun otni oldiga biza sifat qo'yamiz. Chunki o'zi bitta so'z qo'yishimiz kerak edi. Demak, bitta qandaydir joyda. Demak, bizaga sifat kerak. 1917-yilda TAR qandaydir joyda tugatilgan ekan. Yaxshi. Keyin 1917-yilda bir qancha narsa bo'lgan ekan. The section of TAR was longer than that in any other country. Demak, TARni bitta qandaydir sectioni uzunroq bo'lgan ekan.
davlatdagi har qanday boshqa narsadan ko'ra uniki uzunroq bo'lgan ekan. Demak, o'sha tarni qandaydir bir qismi davlatdagi boshqa shunaqa narsalardan uzunroq bo'lgan ekan. Okay, keyingisi esa the new 4 feet 8 inch tar track was a width. Demak, mana shu narsani biza width'ini topishimiz kerak bo'ldi. Demak, yangi mana shu demak 4 feet 8 inchli tarni track'i demak kengligi qanaqaligini topib bersak bo'ldi. Bizga width kerak. Okay, bularni hozir topamiz bitta-bitta. Oltiga qaraymiz demak. So, gapni boshlanishiga qarab qo'yamiz. Demak, 1917 mana bu yerdan boshlanyapti. Demak, bunga qaraymiz. So, despite the onset on the First World War, work progressed until the two lines finally converged at a site in an area of desert. Demak, lines finally converged. Mana bitta endi converged endi mana shunda tugatilgan degan ma'nosiga to'g'ri kelayotgan bo'lishi kerak. Endi mana bu yerga biz qo'yamiz completed in a desert location, right? Desert location. Mana shu yerda bitta narsani aytib ketay sizlarga. Masalan mana shu converge degan so'zni o'zi ma'nosini bilmasdim, lekin to'g'ri javob topganman shu yerda. Sababi men mana shu yerdagi so'zlarni qarab, boshqa so'zlarning ma'nosiga qarab turib, buni ham ma'nosini taxmin qilganman. Shunaqa bo'lsa kerak deb. Mana shu skill sizga kerak bo'ladi. Chunki siz readingdan 9 olsangiz ham hamma so'zni demak ma'nosini bilmaysiz. Bunaqa vaziyat ko'p bo'ladi. Shuning uchun siz taxmin qilish qobiliyatingizni rivojlantirishingiz shart. Lekin taxmin qilib bo'lgandan keyin hammasini qilib readingda masalan men aytganday demak 3-4 martalab ishlab bo'lgandan keyin обязательно tarjimasini ko'rib qo'ying. Taxminingiz rostdan ham to'g'ri chiqqanmidi yoki yo'qmi deb bilib olishingiz shart. O'sha orqali so'z boyligingiz ko'tarib boriladi. Okay, endi keyingisiga qaraymiz. Demak, qanaqadir sectioni demak uzunroq bo'lgan ekan. Davlatdagi o'sha boshqa shunga o'xshagan narsalardan. So the railway's claim to fame is that its route includes the longest stretch, 297 miles of straight track in the world. Okay. The straight section, like the straight section of tar was longer than that in any other country. Demak, straight, ya'ni uni tekis to'g'ri ketgan sectioni davlatdagi boshqa hammasidan uzun ekan. Xo'p, shu javobimiz to'g'ri bo'lyapti. Nimaga? Chunki aytyapti the railways fame is that, demak uni demak mashhurligi shundaki its route includes, uni demak yo'li o'z ichiga oladi, demak o'zini uni liniyasi o'z ichiga oladi. Mana the longest stretch, eng uzun stretchni, the longest stretch 297 miles of straight track. Demak eng uzun cho'zilgan 297 demak milyalik to'g'ri trackni. Demak biz olishimiz mumkin bu yoqda o'sha track degani o'sha temir yo'l. Demak o'sha temir yo'lda aynan to'g'ri qismi eng uzun. Endi bu yoqda ba'zilar stretch olib qo'ygan bo'lishlari mumkin, lekin bu yoqda aynan stretch emas, bu yoqda straight to'g'ri javob bo'ladi. Sababi o'sha aynan track bu temir yo'li bo'lgani uchun temir yo'lda to'g'ri joyi, ya'ni burilmaydigan joyi, har xil burilishlar bo'lmagan joyi eng uzuni bo'lgan ekan dunyoda. Mana yozib qo'yibdi, demak than in any other country. Demak boshqa har qanday davlatdagidan ko'ra deyapti. Mana in any other country'miz mana shu yerdagi world ga to'g'ri keladi. Demak boshqa har qanday davlatdan ko'ra mana shu yerda eng uzun demak straight track bo'lgan. Demak shuning uchun straight. Endi keyingisi xo'p, o'qiymiz buni. Demak, although the existing railways at each end had been built to the narrow gauge, the new 1,052-mile stretch was built to the standard gauge of 4 feet 8 inch. Mana mana shunday aytib qo'yibdi, demak 4 feet 8 inch. Demak the new demak mana shu demak standard gauge ga qurilgan. Demak gauge bu poyezd yo'lini o'sha bu poyezd yo'lini o'lchov birligi qandaydir. Poyezd yo'lda nima deydi, kengligini shu orqali o'lchashadi. Mana shu poyezd yo'lining ikkita liniyasi o'rtasidagi kenglik mana shu gauge hisoblanadi. Demak buni ham demak shunaqa ma'nosi borligini men aniq bilmaganman, lekin o'sha demak boshqa so'z to'g'ri kelmasligini hisobga olgan holda to'g'ri javob topa olganman. Va o'sha boshqa so'z to'g'ri kelmasligini bilish uchun ham bolalar
har bitta so'zni ma'nosini bilishingiz kerak-da. Boshqalarni hech bo'lmasa ma'nolarini bilsangiz, keyin mana bitta o'rtasida bitta bilmaydiganingiz chiqib qolsa, demak to'g'ri qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda hozir to'g'ri keladi, faqatgina o'sha demak qani standard degan so'zimiz to'g'ri keladi. Demak gauge o'sha width ga to'g'ri keladi bu yerda. Shuning uchun standard to'g'ri. Standard kenglik, anaqa standartniy kenglikda bo'lgan. Demak bu yerda o'sha gauge bilan width degan so'zimiz sinonim bo'lgan. Mana shu so'zlarni slovardan qidirib, ayniqsa Google ga kirib, gauge meaning deb qidirsalaring, ma'nosini topib olishlaring mumkin. Har doim o'zi bilmaydigan so'zlaring chiqsa, обязательно Google ga kiringlarda, qidiringlar, o'sha narsalarni topasizlar. Demak, masalan qidirasiz. Men sizga ozgina ko'rsatib ketaman. Endi mana shu yerdan qidirib bemalol ko'rishlaring mumkin. Poyezd yo'lga aloqasi bor joylarda ishlatiladi. Masalan, mana the distance between the rails of a line of railway track. Ko'ryapsizmi? Demak, mana shunaqa bu maxsus so'z. Demak, buni boya aytganimdek, o'zim ham bilmaganman mana shunaqa ma'nosi borligini gauge degan so'zni. Lekin o'sha vaziyatga qarab taxmin qila olish qobiliyatini rivojlantirish orqali to'g'ri javob topa olganman. Siz ham xuddi shunaqa qilsangiz bo'ladi. Uning uchun mana shunaqa taxmin qilasiz, keyin esa yana o'tirib qidirasiz Googledan, o'sha ma'nosi to'g'rimi, siz taxmin qilgan ma'nosi to'g'rimi, yo'qmi aniqlab olasiz. Ana undan keyin eslab boraverasiz so'zlarni yodlab. Okay, shuning uchun demak gauge degan so'zimiz to'g'ri keladi. All right, endi gauge degan so'zimiz demak to'g'ri keladi. Qaysiga? Width degan so'zga, ya'ni kenglikka to'gri keladi. Xo'p, to'g'ri javob standard bo'ldi. Endi true false larga ham qarab qo'yamiz. True false larning javoblari ham hozir birma-bir chiqib keladi. True false lar bu yerda ko'proq nisbatan. Videomiz ozgina cho'ziladi. Lekin sabr bilan ko'rsangiz ko'p narsa demak o'rganib olasiz. Xo'p, 9-javob qayerda yashilgan? 9-javob bu yerda yashilgan. Demak, qaraymiz demak. The first chief engineer's recommendation, demak, mana birinchi chief engineer topishimiz kerak. Demak, to overcome this, the tar line's original chief engineer, mana ko'rib turibmiz, original chief engineer deganimiz o'sha first ga to'g'ri keladi bu yerda. First chief engineer ga to'g'ri keladi. Keyin had requested diesel engines. Demak, had requested diesel engines. Talab qilgan ekan, o'sha requested deganimiz bu yerda o'sha recommendation ga to'g'ri kelib ketadi. Mana buni o'chirib qo'ysak ham mana requested. Demak, u dizelli motorlarni talab qilgan ekan, but his request was not granted. Lekin uni requested, demak talabi qondirilmagan. Demak, uni demak yoki maslahati demak amalga oshirilmagan. Demak, shunga qaragan holda biz olishimiz mumkin. Demak, the first chief engineer's recommendation for tar trains was fully implemented. Demak, bu yerda aytyapti foydalanilgan yoki amalga oshirilgan. Bu yerda esa biz olishimiz mumkin o'sha demak false, amalga oshirilmagan. F qilib qo'ydik mana katta qilib. Endi keyingisiga qaraymiz. Hop, Trans-Australian Express was popular with both local residents and tourists. Endi bu yoqqa qaraymiz. 10-savolning javobi bu yerda yashirilgan. Demak, mana Trans-Australian Express topib oldik. Hop, as well as being an important freight route, the new line saw the introduction of the Trans-Australian Express, a service which commenced running in 1917 to serve isolated communities and settlements along its route. Demak, mana bu isolated communities and settlements degani o'sha local residents ga to'g'ri kelsa, mana chunki o'sha nima o'sha communities degani o'sha jamiyatlar, o'sha yashaydigan odamlar demoqchi, o'sha local resident ga to'gri kelsa, tourist ga to'gri keladigan narsa esa yo'q bu yerda. O'shaning uchun bu yerda not given bo'ladi javobimiz. Not given. Unga not given bo'ladi, chunki men o'qisak, davom etsak, tourist haqida gap yo'q, lekin anaqa bor. Nima deydi? Local resident haqida ozgina gap bor. Bu yerda true ham ola olmaymiz, chunki o'sha tourist haqida gap yo'q. Keyin false ham ola olmaymiz, chunki turistlarga nima qilmagan, ya'ni xizmat qilmagan bu narsa, ya'ni turistlar o'rtasida mashhur bo'lmagan degan gap ham yo'q. Shuning uchun biz true ham false ham ola olmaymiz. Chunki tourist degan so'zimiz yo'q. Xo'p, chunki mana davom etsangiz, tourist degan so'z chiqmaydi, ya'ni u so'z umuman yo'q. Demak, turist haqida gap ketmagan. Endi 11 ga qaraymiz. Demak,
The demand for Trans-Australian Express services eventually fell due to the availability of alternative transport. Bu yoqqa qaraydigan bo'lsak, mana bu yozib qo'yibdi demak. O'sha mana shunga bo'lgan talab, Trans-Australian Expressga bo'lgan talab oxir oqibat pasaydi. Nimaga? Chunki alternative transport borligi sababli. Demak, o'sha alternative degani muqobil transport borligi sababli. Endi bu yoqqa qaraymiz 11 ga. The route of the train was extended following the route of the train deyapti. Bu любой train emas, aynan the train. Bu yoqda qaranglar, referencing ketyapti. Referencing degani bu ishora qilish. The o'sha tepada aytib o'tilgan train. Ya'ni bu qaysi aytib o'tildi tepada? Mana bu aytib o'tildi. Ya'ni the Trans-Australian Express degan train. O'sha haqida gap ketyapti. Demak, mana shu the route of the train, mana shu train yo'li was extended following the conversion to standard gauge of its narrow gauge sections in 1970, but facing increased competition from air travel, it last ran in June 1991. Demak, aytyapti o'sha lekin deyapti o'sha havo sayohati tufayli, havo sayohatidan kelgan bir yuqori competition, ya'ni endi o'zbekchasida esimga kelmayapti, raqobat, yuqori raqobat tufayli u oxirgi marta 91-yil yurgan. Ya'ni o'sha alternative transport bu o'sha air travelga to'g'ri kelyapti. Mana ya'ni o'sha muqobil transport vositasi borligi sababli unda pasayish bo'lgan demoqchi. Ya'ni o'sha increase competition degani o'sha muqobil transport vositasi tomonidan kuchaytirilgan yoki yana ham yuqorilashgan qandaydir demak competition bo'lgan, shu sababli u qulagan. Demak, shuning uchun demand for Trans-Australian Express services eventually fell due to availability of alternative transport. Demak, mana shunga bo'lgan talab oxir oqibat demak yo'q bo'lib ketibdi o'sha availability, ya'ni boyagi alternative transport tufayli. Demak, bu true bo'ladi. True. Xo'p. Demak, air travelga to'g'ri keladi. Alternative transport endi demand degan so'z o'zi yozilmagan-u, lekin fell due to, mana eventual oxir oqibat pasaydi deyapti-ku, o'sha narsa demak bu yoqda oxirgi marta mana shu sanada demak yurgan ekan. Oxirgi marta mana shu sanada yurgan degani o'sha bu yoqda demak o'sha talab pasayib ketgan mana shu air travel tufayli. Okay, shuning uchun demak true ga to'g'ri keladi. Endi 12 ga qaraymiz. Tea and sugar train provide health services as well as food supplies. Bunga qaraymiz. Mana bu nomi, demak shu nom orqali biz topib olamiz hozir javob qayerdaligini va davom etamiz. E'tibor qilishimiz kerak bo'ladigan joylar. Health services va food supplies. Demak, mana shu demak choy shakar treni, poyezdi, demak health services, ya'ni sog'liqqa foydali bo'ladigan narsalar olib kelgan, ya'ni dori-darmon bo'lsa kerak va ovqat olib kelgan, food supplies. Endi qaraymiz 12 ga. All right, mana tea and sugar train topib oldik. Endi davom o'qiymiz. Demak, which also started running in 1917. Demak, o'sha 17-yilda, 1917-yilda bu ham boshlagan yurishdi. Endi bu yoqda yana aytyapti, qaranglar. Yana referencing, tepada aytib o'tganimdek, tepada aytdim-ku, mana bu train degan so'zga mana bu the train ga bu ishora qilayotgan, to'g'rimi? Endi bu yoqda yana the train dedi, ya'ni the train bu yoqda tepadagi tea and sugar train haqida gap ketyapti. Yana referencing qilyapti, ishora qilyapti. Bu narsa juda ham muhim bolalar. O'rganib olishingiz kerak. Javoblarni to'g'ri topish uchun mana shu referencing e'tibor qilmasangiz qiyin. Demak, the train o'sha poyezd brought the communities along the route not only the necessities for everyday life. Demak, ular faqatgina har kunlik kerak bo'ladigan narsalarni emas, balki deyapti, butcher shopni ham olib kelgan. Butcher shop, endi butcher degan so'zni bilasiz, bu qassobxona. Qassobxonada nima bo'ladi? Go'sht bo'ladi. Demak, go'shtni biz bemalol aytishimiz mumkin. Bu yoqda qaysi so'z bilan parafraz bo'layotgan bo'lishi mumkin? Demak, go'sht qaniydi? Food supplies ga to'g'ri keladi. Mana ovqat, to'g'rimi? Keyin health services esa medical facilities ga to'g'ri keladi. Mana birga bir turibdi demak. Demak, u o'sha go'sht va demak dori-darmon olib kelgan ekan. Demak, shuning uchun javobimiz true yana. Okay. Endi Indian Pacific qarab qo'yamiz. The Indian Pacific service was introduced before the entire TAR route became a standard gauge. Demak, mana bu Indian Pacific service demak butun boshli TAR yo'li
standard gaugega o'tgandan keyin emas, o'tgandan oldin, o'tishidan oldin demak, mana shu e'tibor qilishimiz shart bo'lgan narsa mana shu so'zimizda. Before degan so'zimiz. Demak, o'sha Indian Pacific Service tanishtirilgan ekan, butun boshli tar standard gaugega o'tishidan oldin. Demak, biz agar xuddi shunaqa ma'lumot topsak, true olamiz. Chapachasini topsak, false olamiz. Agar bunaqa ma'lumot topmasak, not given. Hop, endi Indian Pacific topamiz. Mana bu turibdi demak. The Indian Pacific Service has operated between Sydney on the east coast and Perth since 1970. The year that the TAR route was completely converted to standard gauge. Demak, aytyaptiki, demak, o'sha qani edi? So Indian Pacific Service 1970-yildan beri faoliyat yuritib kelmoqda ekan. Demak, o'sha yilda 1970-yilda TAR to'liqligicha standard gaugega o'tgan ekan. Demak, 1970-yilda TAR to'liqligicha standard gaugega o'tgan paytidan beri Indian Pacific Service faoliyat yuritib kelmoqda. Endi bu yerda aytyapti, o'tishidan oldin deyapti, to'g'rimi mana? Demak, TAR ruti standard gaugega to'liqligicha o'tishidan oldin Indian Pacific demak tanishtirilgan, was introduced. Lekin bu narsa mana noto'g'ri, chunki o'tishidan oldin emas, aynan o'sha o'tgan yildan beri, aynan 70-yilda demak Indian Pacific demak ishlashni boshlagan. TAR esa o'sha yili to'liqligicha gaugega o'tgan. Shuning uchun demak bu yerda javobimiz false bo'ladi. Menimcha tushunlaring. Endi mana bu introduce degan so'z yo'q-ku deb o'ylab qolishlari mumkin, lekin unaqa so'z bo'lishi shart emas, chunki bu yerda mana bu present perfect ga ham qarab qo'yinglar, grammatika ham kerak bu yerda. Chunki has operated degani demak o'sha ishlab kelmoqda 70-yildan beri, 1970-yildan beri. Bu degani 1970-yilda u boshladi ishini degani. Tushunyapsizmi? Present perfect. O'tgan zamonda boshlangan va hozirgacha davom etib kelmoqda. Shuning uchun ham grammatika bilishingiz kerak. Endi keyingisiga qaraymiz. So the entire journey of the Indian Pacific train, okay. To'liq demak journey o'shani demak takes longer, demak ko'proq vaqt olar ekan, in one direction, bir tarafga ko'proq anaqa qiladi, bir yo'nalishga ko'proq vaqt oladi boshqa yo'nalishdan ko'ra. Demak takes longer degani o'sha ko'proq vaqt oladi degani. Demak bu narsa 14. Bu yerda berilganda mana the journey time for the complete so 2,704 mile journey is 66% hours westbound and 71% for hours eastbound. Endi bu yerda hozir ozgina spelling xato bo'lib qolgan, ya'ni bu yerda nechadir soat degan narsa tushib qolgan. Mana bu demak testda ozgina xatolik bor, tushib qolgan. Lekin o'sha nechadir soat degan tushib qolganiga qaramasdan, aynan foizlarga qarab turib biz bilib olishimiz mumkinki, mana 71%, 66% debdi. Shunga qarab ikkalasi ikki xil ekanligini bilishimiz mumkin. Ya'ni westbound degan o'sha g'arb tarafga va sharq tarafga demak foizlari har xil bo'lib turibdi. Demak, rostdan ham qanchadir demak o'rtada farq bor. Shuning uchun demak 14 ga shu bo'ladi. Shu. Rostdan ham bir tarafga demak ko'proq, bir yo'nalishga ko'proq, boshqa yo'nalishga esa kamroq nima qilar ekan, vaqt olar ekan. Demak, bu yerda mana shu narsa. Endi bu one direction then another direction degan narsani mana bu westbound, eastbound bilan paraphrase qilyapti. Takes longer deganda esa aytib o'tirmasdan aynan foiz bilan beryapti. Demak, shu orqali javoblar topiladi. Keyingisi some of the stops, demak ba'zi anaqalari nima edi? To'xtaydigan joy, ostanovkalari, bekatlari on the Indian Pacific route have to be specially arranged. Demak, maxsus nima qilinishi kerak ekan? Rejalashtirilishi kerak ekan. Demak, Indian Pacific yo'lidagi ba'zi bir ostanovkalar, bekatlar maxsus rejalashtiriladi. Ya'ni aynan birov so'ragani uchun to'xtab beradi. Endi bu narsa bu yerda adashmasam berilgandi. Tak. Mana 15-javob bu yerda yashirilgandi. So, mana bu yerda shu Indian Pacific Service haqida gap ketyapti to'g'richa, demak o'sha haqida gap. Bu yerdan hozir topishimiz mumkin. Demak, so it then travels to Cook, which despite having a population of fewer than 10 is a scheduled stop. Demak, qiziq, qarang.
a population of fewer than 10. Demak, 10 tadan kam aholisi bo'lsa ham deyapti, u scheduled stop ekan. Demak, rejalashtirilgan stop, ya'ni bu anavi nima deydi, timetableda bor bo'ladigan stop. Before crossing the Nurulbur Plain in a dead straight line for 297 miles to Lungana, which is uninhabited and is a request stop. Demak, mana shu Lungana degan joyi uninhabited, ya'ni yashamaydigan, odam yashamaydi yoqda va u request stop. Odam so'rasa, birov so'rasagina yo'l to'xtaydi, bo'lmasa to'xtamas ekan. And Ravlina also a request stop. Yana bitta joyi, demak, request stop, ya'ni so'rasagina to'xtaydigan joy ekan. Bo'ldi, mana shu. Demak, ikkita joy, mana Samofda deganimiz mana shu ikkita joyga to'g'ri keladi. Ravlina va o'sha Lungana degan joylarga, demak, aynan so'ragan uchun to'xtab beradi. Shuning uchun bu true, mana specially arranged deyapti-ku. Ataydan demak shu narsa qilib beriladi, demak maxsus birov uchun qilib beriladi agar so'rasa. Shuning uchun javobimiz true. True. Okay, menimcha qiyin bo'lmadi bular. Endi keyingisi. Oxirgisi. Kalgoorlie is the busiest station on the Indian Pacific route during the summer month. Demak, yoz oylarida bu eng demak busy bo'ladi, eng odam ko'p bo'ladigan station ekan. Endi bu narsa not given edi, chunki yoz oylari haqida umuman gap ketmagan. Mana qarashimiz mumkin mana. Kalgoorlie before the last leg of the journey westwards East Perth station. The train has carriages with sitting, sleeping cars, a restaurant car and wagons conveying passengers and motor cars. Xullas, bu yerda yoz oylari haqida umuman gapirilmagan, shuning uchun not given. Bo'ldi, javoblar mana shunaqa tarzda topildi. Agar mana shu javoblarning hammasini to'g'ri topgan bo'lsangiz, demak daraja zo'r ekan. Davom etavering, yaxshilab o'qing. Agar noto'g'ri topib qo'ygan bo'lsangiz javoblarni, yaxshilab videoni boshdan oxirigacha pauza qilib, qaytarib ko'rib chiqing. Hammasini men javoblar qayerda yashirilganini men sizga tushuntirib chiqdim. Umid qilamanki, bu video sizga juda ham foydali bo'ladi. Keyin обязательно o'zlaring ishlagan paytlaringda mana shunaqa qilib, har bitta paragrafdan qaysi javoblar chiqayotganini belgilab, mana bu yerda ko'rsatib qo'yibman, shunaqa qilib belgilab ishlanglar. O'shanda demak o'sish yaxshi bo'ladi. Okay guys. Goodbye and good luck.